Assalomu alaykum, O'zbekiston, yaxshimisizlar? Mandan hamma keyingi jangingiz qachon, jangingiz qachon deb so'raysizlar. Mana jangim mana bo'ldi. 4-iyul Qozog'iston Almatada jangimiz bo'ladi. Кулачка dan janglar bo'ladi. IB Promotion bilan Nomard совместный turnir qilyapti. Juda katta turnir bo'ladi 4-iyul kuni. Kontrakt keldi, kontraktga подписаться qilamiz. Подписаться qildi, duo qilib turinglar, болеть qilib turinglar, meni bilasizlar. Jangim bilan meni tanigansizlar. Chiroyli janglar qilaman, ударник ligimni isbotlab kelamiz, yana ham isbotlaymiz. Meni maqsadim bitta, O'zbekistonga кулачка ni kamarini olib kelish. Sizlar болеть qilib tursanglar, duo qilib tursanglar, inshaalloh O'zbekiston удар larini ko'rsatamiz. Hammaga rahmat. Maqsad bitta, O'zbekistonimizni, vatanimiz bayrog'ini yuqoriga ko'taramiz. Hammaga rahmat, hammaga yaxshi настрой, kasal bo'lmanglar, duo qilib turinglar. 4-iyul kuni chiroyli janglarni men sizlarga ko'rsataman. Mehnat qilamiz, sababini qilamiz, inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi. Hammaga rahmat.